sunnatga amal qilishnig hukmi bildianoqildi bunga amal qilishni huki farzmi sunnatmidegan sunnatni hujjat ekanligi va sunnatni islomnin ikkinchi bir manbasi ekanligini e'tiqod qilgan kishi albatta uni amal qilishni farz ekanligini oddiy is qiladi ohukialloh vaqn nechi ilan oyatlarda bpayg'ambar ko'ratgan yo'llamao' Hı -hı. Onun adamı başka mı yaptı? Farud du ve Rasul. Kallan da kâğıt bonsa kitibe Mesela mizanlı var, tarazlı var. Her işte Allah'ın kürsetmiz ve Peygamber'in kürsetmizi hep işkalanlardır. Hoş. Eğer kallam yaktı yaktı emez var. Bir ölçü mizan var. Peygamberimizden hadis alın nurgan esla. Mesela minan sünnetim tutup mazlumlardı. Yani kendin doğru yoldan mangan, kahriye bu siyaset, başkuruş devlet başkuruş ki usullardan paydalan salmadı onu mu tutup bana değil. <laughs> o işte hadi mesela ayrım bir mesela kim doktorumuz. Demek bir yerde bu yukarıda delillerden nimen üçün Peygamber Aleyhisselam'dan sünnetin üzeri. Ya ki Peygamber Aleyhisselam'dan yolu ergeşmesken taşabbus kardeş. Ya ki bu sünnet gibi e, Ommasıka taşabbus kardeş. Yani bir asab Müslüman bulayıldı yine. Yani bir pasık Müslüman bulayıldı taşabbus kardeş. xohlisiz namoz o'qiydigan o'qimaydigan xohlisi islomdan ko'rsatmaydigan xohlasa yuraydigan xohlasa u like, u shaklda bi... bu shaklda yuraydigan bugungi hop bizdaturiqqu bu jamoa tilniki r demak bu sunnat tatu qaraydigan sunnatni ommaslik bu bna boshlab borsa ozg'unlik boshlab bor ozg'unlik boshlab berish bilan birlikda ig'ri azob sabab bo'ldi hu qur'oni karim musulmonlarni ogohlantirib an tusibahum fitnetun av yusibahum azabun alim. Hazar kıygaydı. Bekkat kıygaydı. Kimlerse derse? Peygamberinin körsetmesinden, Peygamberinin talimatıdan, yolu den, onun sünnetinden yüz öğreydi Allah. Onu kalamaydı Allah. Onun adını başta atık Allah. O bunun için mevcutta kalamaydı Allah. Ne mi ki bu dünyadan pitne pasatı düşük oldu. yo bo'lmagan bo'lsa ig'r bir azob qiladi bular fitna pasaddan qutilib qolgan taqdirda ha ол бұл sabab bilan ig'ir bir azob qiladi Құран qur'oni бұл bu sunnatga agashmaslik payg'ambarga agashmaslik ogohlantirgan buni asosan payg'ambar alayhissalomni payg'ambar deb e'tiqod qilgan ekan una agashish unin yoi bo'lmasa artist qilaman deb yoki islom bo'lgan tushandisidan ko'ra sha bo'lmaganliqdan bir qismi ziyoli bu sunnatga amal qilmas nimani keltirib chiqr pasiyli pasigliq asiyliqni keltiribch ammo isror keskin davomlash tulsa taim u to'g'ri yo'lni topolmay xato yo'lga kirib ketib qolsa yokbu sunnat deganni olmasa bo'ldi ekan bu bu o'shiqbi gap kan bundan yolg'on gaplar bor ekan İnsanlar sözüm arlışıp kalan kımda oğan bunu vazgeçey Ya ki ayında sünnet inkar kılınan ekimga, bir bütün inkar kılınan, ya kısmen inkar kılınan ekimga kirip gitip kalıp kalsa, ya ki şunun teşebbüs kıp kalsa, o vakti bunun ne mümkün çıkıyor? Bu iğir derecedeki ozgunluk. Hoş. Bugün ki zamanın tıl boyunca skolarizmlerden ki, teşebbüskarları skolarizmlerden ki evlatları diye ibaret. Yok mu mesela? Hı -hı. oldimizga sollarmiz yana bu sunnatni turlarini hammasini paronlishmiz ammo yana shu nuqtila abay ustoz so'zlayotganda shu rabiy masalasida yani, hadisni naql maslasida bugun sunnat haqida har xil e, gap qiliyotgan jo'yiliyotqanlar e, bu jo'yilyotganlar albatta sunnat deganlir qur'onga oma o'xshashha hech qandaq a inson so'zi ba'zi bir xatoliklar E, yo'qmi deganda albatta oldimizdagi darslarda tabiiyki ojiz yoki to'qilma hadislar yo'q deganlikni bildirmaydi bizni so'zimiza albatta bor lekin bugun jamiyatda ancha muncha pat pat chiqib joyqomidi bu ilm bu islomnin egisi va alloh subhana taolo qo'g'dayman degan bir din e, bugungi kundagi bu to'rttol e, mahluqlar tadqiq qildigan tema emas bu o'zinni bo'yiga qarab harakat qilishing kerak minglagan mu uzun tarixdan buy ne ne donliq ulimolar buninki islomdan boshqa bir dinda yo'q bo'lgan ilmur rijal ya'ni bir hadisni bash odam ri an bo'lsa bash odamnin butun tarixini yetmish pushtinitakshirib biri hayotini yolg'on gap qilgan hatto o'rtib tomoq yeb qolganma bu kishi ya'ni uni adolatiga uninki durustligiga ta'sir etib shu darajada tadqiq qilib E, cüglab bu hadisler. En sahih sağlam e, hiç kandak bir şek buluşu mümkün bu şekilde bu sahanın alimleri Allah burun bunun ki ayırıp e, göherlerini ayırıp kapıgan bir zamanda bir e, gün uya bir yerden çıkan mahlukla e, kopup sünnete kadar bunun için de acizler vardı ya yani tokulmalar vardı bu sefsetini götürüp çıkıp bu mübarek nurga gap Iı, bunun kayindin gap qildi'an buni yarilash uchun gap qilishga ularni chopi yetmaydi asli lekin shundoq turibmi yani o'zini dunyoga rizil qilib o'zini dunyoga sesitib so'zlab yotganlar jo'yiliyotganlara alloh hidoat ata qilsin